Farzandingiz ko'p telefon o'ynashi oqibatida kelajakda sizni nimalar kutmoqda? Ba'zi bir qo'shtirnoq ostidagi ota-onalarimiz tinch o'tirsin, qulog'im tinch bo'lsin, ishimni qila olay degan maqsadda farzandiga qo'liga telefon berib qo'yishadi. Bu aslida katta xato. Buning oqibatida telefon ekranida uzoq vaqt tikilishi natijasida ko'z oldida qon aylanishi buziladi, ko'zlar charchaydi va ko'rish qobiliyati pasayadi. Bundan tashqari uyqu rejimi buziladi, ya'ni ekran nurlari melatonin gormonini pasaytiradi. Jismoniy faolligi kamayadi bolaning. Natijada vazn ortish holatlari kuzatilishi mumkin va farzandingiz tashqi muhitdan uzilib, virtual hayotga kirib qoladi. Natijada o'zini yaqinlaridan, ota-onasidan, do'stlaridan muloqotni chegaralaydi. Virtual hayotga kirib qolish natijasida bolada ta'lim olish darajasi pasayadi, yolg'on gapirishga o'rganadi. Bundan tashqari eng asosiysi bolada xotira sustlashadi. Ya'ni telefondan kelayotgan juda katta ma'lumotlar oqimi miyani charchatadi. Natijada diqqati juda ham pasayib ketadi bolada. Shuning uchun farzandingizga telefon o'rniga qiziqarli kitoblar, o'yinlar bilan ko'proq vaqt ajratishingizni tavsiya qilaman.